Ha, yana yutqizdik a. Va 10 yildan beri kontr o'ynaydi u bolalar. Haligacha so'yli yuribdi. Ha aka, yana yutqizib kelyapsanmi kontringni? Ey, aralashma. Tetrisingni o'ynagin, xo'pmi? Qanaqa Tetris? PUBG o'ynayapman. Зато man yutqizib yurmayman senga o'xshab. Yo, san bola ko'chaga chiqib ishlaysanmi yo'qmi? Ahvolingni qaragin. Yoshligim mana shu razvedka bilan mana shu tapchani oldida o'tib ketyapti. Mani yoshligim qayerda o'tgan bilasanmi? Qayerda o'tgan? Infernoda, Dustda, Nukda o'tgan. Bizada ham baza bor, Erangel, Miramar. Тем более biz senga o'xshab tekinga o'ynab yurmaymiz. 20 ming, 30 ming dollarlik turnirlar o'ynaymiz. Ey, kulginma, qissatmagin, pulim deb tushundingmi? Voy, bitta o'rtog'im kontr o'ynaydi, prokuror. Ikkinchisi to'rtta beshta biznesi bor, bilasanmi? Har shanba kontr keladi bular. Ishini hamma narsasini yig'ishtirib, lekin bot bo'yotibdi. Birga bir o'ynaysanmi kontr, birga bir. Давай PUBG o'ynaymiz, o'ynaysanmi PUBG? Ey, ahvollaringni qaralaring. Kim aytadi sallani mani o'g'lim deb, a? San kattasan, futbolist bo'lasan deb o'yladim. Sanchisan? Bankir bo'lishing kerak edi. Ikkalang ham дармоед bo'ldilaring. Zo'r ada. Tur undan ko'ra menga qarashib yuborlaring ikkalang. A bo'ldi, nima qilish kerak adi? Dotada кач qilolmayapman. Kirlaring. Qaysi герой da o'ynaysanlar o'zi?